Assalomu alaykum. Kunning eng muhim va eng sara sport xabarlari bilan yaqin daqiqalar ichida. Dastlab, Barselonada ichki mojaro boshlandi. Messi Instagramda Abidalning gaplariga javob qaytardi. Valeriy Karpindan Shomurodov gol urganida nega jahli chiqqanini so'rashdi. Rasmiy xabar: Xurshid G'iyosov Janubiy Koreya klubiga ko'chib o'tdi. Isroil Madrimovning navbatdagi raqibi aniq bo'ldi. Rasmiy xabar: PFL 2020-yilgi Superligada nechta jamoa qatnashishini e'lon qildi. 100 million dollar. Ana va jinnivoyni yana bir marta urish uchunmi? Habib Nurmagomedov. Nazorat o'yini: Oston Urunov gol urgan o'yinda UEFA yirik hisobda g'alaba qozondi. Azamat Abduraimov iste'foga chiqdi. Qozog'istonda MMA turniri ommaviy mushlashuvga aylanib ketdi. Manchester United futbolchilari Pogbaning sotilishini xohlaydi. Barselonada ichki mojaro boshlandi. Messi Instagramda Abidalning gaplariga javob qaytardi. Lionel Messining fikricha, hamma o'z qilmishi uchun javob berishi lozim. Barselona sport direktori Ispaniyaning Diario sport nashriga bergan intervyusi katta mojaroga sabab bo'ldi. O'sha intervyudagi asosiy mavzu Ernesto Valverdening chetlatilishi va yangi murabbiyni izlash. Abidalning asosiy gaplarini taqdim etamiz. Asosiy e'tiroz o'yin sifati. Biz taktika futbolchilarning o'yini ko'p maydonga tushmayotganlarni ko'rib chiqdik. Bor e'tiborimni shu narsaga qaratdim. Aksariyat futbolchilar Valverdening ishidan norozi yoki juda kam ishlashayotgan ekan. Gapning oxirgi qismini eslab qolamiz. Jamoadagilar o'rtasidagi aloqalarda muammolar bor. Futbolchilar norozilik haqida aytilgan gap Messini g'azablantirdi. Le Diario sport nashrida e'lon qilingan intervyuning bir qismini qizilda belgilab, uni Instagramdagi storiesiga joyladi. Uning ostida Messining g'azabdagi matni: Menga sport direktorining so'zlariga Instagramda javob qaytarish yoqmaydi, ammo fikrimcha o'z ishi uchun o'zi javob berishi va erkin qaror qabul qilishi kerak. Futbolchilar maydonda sodir bo'layotgan ishlarga javobgar va omadsizlikka uchrasak, birinchi bo'lib aybimizni tan olamiz. Sport bo'limi rahbarlari ham qilgan ishi uchun mas'uliyatni bo'yniga olishi lozim. So'ng esa gap futbolchilar haqida ketganda aniq ismlarni aytib o'tish kerak. Aks holda siz barchani ustiga axlat ag'darasiz. Ammo bu haqiqatga to'g'ri kelmaydi, deyiladi Instagramdagi xabarda. Valeriy Karpindan Shomurodov gol urganida nega jahli chiqqanini so'rashdi. Rostov bosh murabbiyi Valeriy Karpin Parimatch Premier Kubogi doirasidagi Partizan ustidan qozonilgan g'alabadan so'ng o'z fikrlarini bildirib o'tdi. O'yin sizni to'liq qoniqtirdimi? 70-daqiqaga qadar aynan o'sha paytgacha barcha zaxiramizni ishlatib bo'lmagandik. Umuman olganda, ha. Shomurodov 3-chi golni urganida siz juda ham norozi ko'rindingiz. Nima uchun? To'g'risi eslay olmayman, ammo men har doim nimadandir norozi bo'lganman. Normanning jarohati qanchalik jiddiy, hali bilmayman. Ko'raylikcha, menimcha 1 yoki 2 oyga cho'ziladigan jarohat yo'q, deyiladi xabarda. Rasmiy xabar: Xurshid G'iyosov Janubiy Koreya klubiga ko'chib o'tdi. Janubiy Koreyaning Anyang klubi O'zbekistonlik yarim himoyachi bilan shartnoma tuzganini e'lon qildi. Ushbu klub Janubiy Koreya K2 ligasida ishtirok etadi. Ma'lumot uchun, 2019-yilgi mavsumda Xurshid G'iyosov Superligada 25 o'yinda maydonga tushib, 12 ta gol urishga erishdi, 7 tasi penaltidan. Eslatib o'tamiz, bundan tashqari Koreya K-ligasida, Koreya Oliy ligasida 4 nafar hamyurtimiz. Aniqrog'i Jamshid Iskandarov, Ikrom Aliboyev, Doston Tursunov va Rustam Ashurmatovlar harakat qilishadi. Isroil Madrimovning navbatdagi raqibi aniq bo'ldi. Professional bokschimiz Isroil Madrimov 29 fevral kuni AQShda jang qilish haqida avvalroq xabar bergandik. Ma'lum bo'lishicha, hamyurtimiz o'sha kuni Venesuelalik Charli Navarroga qarshi ringga ko'tariladi. Ma'lumot uchun, ayni paytda international kamar sohibi bo'lgan Madrimov shu kungacha 4 ta jang o'tkazgan va ularning barchasida nokaut evaziga g'alaba qozongan. Navarro esa bungacha professional ringda 38 marotaba ringga ko'tarilib, ularning 29 tasi g'alaba qozongan. 22 nokaut, 9 marotaba mag'lub bo'lgan, 3 nokaut. Eslatib o'tamiz, jang Texas shtatida Frisco shahrida o'tkaziladi. Kechaning markaziy jangida Mikey Garcia Jesse Vargasga qarshi to'qnash keladi. Rasmiy xabar: PFL 2020-yilgi Superligada nechta jamoa qatnashishini e'lon qildi. Xabaringiz bor, Superliganing yangi mavsumi 28 fevral kuni start oladi. Yangi mavsum uchun qura tashlash marosimi esa 8 fevral kuni soat 18:00 da bo'lib o'tadi. Bunyodkor stadionida bo'lib o'tadigan marosim sport telekanali orqali jonli efirda namoyish etiladi. Ma'lumot uchun, joriy yilgi mavsumda ham Superligada 14 ta jamoa ishtirok etadi. Quyi ligaga tushib ketgan Dinamoning o'rniga A Pro liga g'olibi Mashal ishtirok etadigan bo'ldi. 100 million dollar. Ana va jinnivoyni yana bir marta urish uchunmi? Habib Nurmagomedov. Habib Nurmagomedov Konor McGregorga qarshi ehtimoliy rematch haqida o'z fikrlarini bildirdi. Avvalroq Habibning menejeri Ali Abdulaziz ushbu jangda ishtirok etish uchun bokschiga 100 million dollar taklif qilishga tayyor bo'lganlar bor ekanligini aytib o'tgandi.
Men uchun Makgregor bilan revansh qiziq emas, 100 million. Bunday pulni sarflash mumkin bo'lgan boshqa sport turlari bor. Deya Xabibning so'zlaridan iqtibos keltirmoqda Sport 24 nashri. Nazorat o'yini Oston Urunov gol urgan o'yinda Ufa yirik hisobda g'alaba qozondi. Ufa nazorat o'yinida yirik hisobda g'alaba qozondi. Ufa Larnakadagi o'quv mashg'ulot yig'ini doirasida kiperning Ayya Nappa jamoasi bilan o'ynadi. O'yindagi barcha gollari birinchi taymda, aniqrog'i 17-32 daqiqalar oralig'ida kiritildi. E'tiborlisi o'yinning 17 daqiqasida Lokomotiv sobiq futbolchisi Oston Urunovning golidan so'ng o'yindagi hisob ochilgandi. Shahram G'iyosov vaqtiga yetib keldi. Professional bokschimiz Shahram G'iyosovning O'zbekistonda o'tgan qisqa ta'tildan so'ng yana AQShga jo'nab ketgani haqida xabar bergandik. Shahram Kaliforniyada bo'lib turgani boshqa professional bokschilarimiz Isroil Madrimov va Bektemir Meliqo'ziyev bilan birga mashg'ulotlarini davom ettiradi. Tez orada Shahramning navbatdagi jang sanasi ma'lum qilinadi. Eslatib o'tamiz, Shahram G'iyosov 25 avgust kuni Meksikada Kolumbiyalik sobiq jahon chempioni Darlis Persga qarshi jang o'tkazib, raqibini 30 soniya ichida nokautga uchratgandi. Azamat Abduraimov iste'foga chiqdi. O'zbekiston U16 terma jamoasi bosh murabbiyi Azamat Abduraimov iste'foga chiqdi. 2018 yil mart oyida ushbu terma jamoaga bosh murabbiy etib tayinlangan Azamat Abduraimov o'z arizasiga ko'ra ishdan bo'shatildi. Buni murabbiyning o'zi ham tasdiqladi. Eslatib o'tamiz, Abduraimov boshchiligidagi O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi Osiyo chempionati final bosqichi yo'llanmasini qo'lga kiritgandi. Yaqindagina terma jamoa Belarus poytaxtida o'tgan Rivojlanish kubogida ishtirok etib, 8 jamoa orasida 8-chi o'rinni egalladi. Ushbu qaror sababini bilish uchun murabbiy bilan bog'landik. Ha, bu haqiqat. Bugun ketish haqida ariza yozdim. Qaror o'zimniki, uni muhokama qilishni istamayman. Bu terma jamoa bilan 2 yil halol mehnat qildim. Osiyo chempionati finaliga chiqdik. O'tgan yili jamoani tozaladik va hozir unda birorta yosh katta yoki tanish bilish orqali kelgan futbolchi yo'q. Futbolni tanish bilishchilik bilan o'ynashmaydi. Afsonaviy futbolchining o'g'li sifatida buni yaxshi bilaman. Hammasiga o'zim erishganman. Otamning familiyasi tufayli ikki barobar qiyin bo'lgan. Bu terma jamoaga ko'p kuch va mehnatimni sarfladim. Irodali jamoa tuza oldim. Manchester United futbolchilari Pogbaning sotilishini xohlaydi. Manchester Evening News xabariga ko'ra, fransiyalik yarim himoyachi jamoadoshlariga klubdan ketishni xohlayotganini ma'lum qilgan. Manchester United futbolchilari ham yozda Pogbaning sotilishini istashadi. Eslatib o'tamiz, turli jarohatlar sababli Pol joriy mavsum atigi 6 o'yinda maydonga tushdi. Uning klub bilan hamkorligi kelgusi oyning yoziga qadar amal qiladi. Shuningdek, hamkorlik bitimidagi bandga ko'ra shartnoma yana 1 yilga uzaytirilishi mumkin. Qozog'istonda MMA turniri ommaviy mushlashuvga aylanib ketdi. MMA bo'yicha Qozog'iston chempionati ko'ngilsizlik bilan yakunlandi. Nur-Sulton shahrida bo'lib o'tgan musobaqada muxlislar jang o'rtasida ommaviy mushlashuv sodir qilishgan. Hozircha voqea tafsilotlari aniq ma'lum qilinmagan. Ma'lumot uchun, Qozog'istondagi MMA turnirlarida bunday holatlar odatiy tusga kirib qolgan.